Narxlarni so'raymiz. Motor ходовой yaxshimi, aka? Kamchilik nimalar yo'q, a? Головка si ham ochilmagan. Nechi pul ekan, aka, mashina? 8,5. 8,5 ming dollar so'rayapsiz. Kelishamizmi? Kelishamiz. 8 dan arzon bo'ladimi? Yo 8 mi? Nechi pul, aka, mashina narxi? 8 ming. Qancha? Bo'lsa, 8 ming bo'lsa beraman. 8 ming dollar bo'lsa beramiz. Yana tushamizmi ozgina? Naqd bo'lsa kelishamiz. 7,5 ga beramiz. Yo'q. Oxirini Ha. 7800. 7800. Bo'ladimi? 6700 dollarga avtomat коробка 3 payt Lacetti kimga qiziq bo'lsa agar. Nasiya выкуп varianti ham bormi? Yo'q. Naqd. Naqdga. Do'stlar, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? 8 iyul sanasidan bu ikkinchi qism bo'lyapti. Bu yerda ham sizlar uchun o'tgan safargidek, xo'p, birinchi qismda ham Lacetti, Gentra, Cobalt bo'lganda, bu yerda ham shunaqa Nexia 3lar bor buni orasida. Xo'p, oxirigacha ko'ramiz. Arzonlari bor, do'stlar. Kelishib, savdolashib, talashib, savdolashganmiz. Xo'p, men savdolashganimdan ham yanada arzon qilish mumkin. Albatta telefon qilinglar. Arzon qilishadi xullas. Sizlardan mehnatimiz uchun bitta layk qoldirsangiz juda xursand bo'lamiz. Layk bosish bilan bepul, bosaveringlar. Obuna bo'lib qo'yamiz. Birinchilardan bizlarni videolarimizni ko'rib, yaxshi mashinalarni olishga ulgurishingiz uchun. Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Qayerdan ko'ryapmiz, yozamiz, yana qanaqa mashinalar qiziq sizlar uchun. Albatta yozinglar. Bizlar xizmatdamiz, do'stlar. Boshladik. Assalomu alaykum, Musofirdagilar, Peterdagilar, salom. Akam Jasur, Jo'ram Muhriddinga. Qolganlar hammaga. Obunachilarimiz ekan akalarimiz. Ismingiz nima, aka? Bobur ismi. Bobur aka. Bobur akani tanishlari bo'lsa, yozib qo'yasizlar. Bitta layk bosib qo'yinglar, alonchamini. Ana shunisiga qo'shilaman lekin. Do'stlar, marhamat, 2017 yil ekan Nexia 3imiz avtomat коробка da bo'lyapti. JVC rangda. Vossen diskchalar qo'yilgan. Balonlar yangi ekan hali. Краска пятно lar bormi, aka? Родной 100%. Решётка lar almashgan ekan. Gaz qanaqa buni? Metan to'rtinchi поколение. Metan to'rtinchi поколения da. Salonni ichi, marhamat. Бежевый salon. Ya'ni 17 avtomatlarning oxirgi paysasi 17 yilgacha mana shu бежевый salonda chiqqan. Qaymoq rang. Magnitofonlar заводской o'zidan. Xo'p, mana konditsionerlar hammasi ishlaydi. Metan gaz mana. Mana bu багажник tagi. Xullas, домкрат, hamma narsalari bor. Mashinamiz orqasi. Kimga shunaqasi qiziq bo'lsa agar, biz narxlarni so'raymiz. Motor ходовой yaxshimi, aka? Kamchilik nimalar yo'q, a? Головка si ham ochilmagan. Nechi pul ekan, aka, mashina? 8,5. 8,5 ming dollar so'rayapsiz. Kelishamizmi? Kelishamiz. 8 dan arzon bo'ladimi? Yo 8 mi? 8200 oxiri. 8200 dollar oxiri. 100 ekanda. Sani подписчик laring. Bizlarni obunachilar uchun 8100 ga beramiz. Nasiya выкуп. Cobalt, Cobalt bo'lsa barter ham qilamiz. Cobaltga barter. Nasiya выкуп lar bormi? Yo'q. Naqd. Naqd. Telefon raqamingizni bering. 90 90 250 1100. 250 1100. Marhamat, 2019 yil ekan navbatdagi Nexia 3imiz, do'stlar, oq rangda. Anaqa yumshoq balon taqilgan. Gazi bormidi, aka? Metan gaz. Metan gazi bor. Hozir oldi qismlari mashinamizni. Так, 1.5 li motor, 4 поколение, metan gazda ekan. Motorlar yaxshimi, aka? Ha, yaxshi. 160 ming yurgan. Yo'q. 160 ming kilometr mashinamiz yurgan ekan. Balonchalarni ko'rsatdimi? Пятно si ham yo'qmi, aka? Tozami? Qayerda? Bagajda bor. Aha. O'ng крыло da пятно bor. Bagaj bilan 10 kiloda пятно bor. Uchta to'rtta joyida пятно si bor ekan. 20 foizlar. Ha. Mana bu yerda vakuumchasi ham bor ekan, a? Xo'p, vakuum bo'lgan joyi bor. Metan gaz. No багажник. Salonni ichi. Полик. Так, чехол lar bor, avtomat коробка da. Magnitofonlar bu yerda заводской o'zidan. Так, 160 ming kilometr mashinani yurgan ekan. Ano, зажигание yoqib qolibdi, aka. Зажигание ngiz yoqib qolibdi. Qarang, ey, hozir aka o'chiring. Nechi pul, aka, mashina narxi? 8 ming. Qancha? Bo'lsa, 8 ming bo'lsa beraman. 8 ming dollar bo'lsa beramiz. Yana tushamizmi ozgina? Naqd bo'lsa kelishamiz. 7,5 ga beramiz. Yo'q. Oxirimi? Ha. 7800. 7800. Nasiya выкуп variant? Yo'q. Kredit bo'lsa. Avtokredit, avtomat ha bu. Avtomat, tamam. Telefon raqamingizni bering. 97lik 97lik 914 914 23 13. 23 13. Moshina olmoqchi bo'lsangiz qayerdan olay deb o'ylab yurmang, chunki men o'zim sizlar uchun avtosalon ochdim. Bizdan siz avtokreditga, naqdga avtomobillarni olishingiz mumkin. Masalan, Gentra, Damas, Nexia 3, Cobalt hammasidan bor. Hozirda ko'pchilik hamyonbop arzonlaridan ko'p so'rashyapti. Shuning uchun sizlarga Nexia 3 ni avtomatlari arzonlaridan, Cobaltni arzonlari, pachkalari, Damas'i tayyorlari bor. Avtokreditga ham bular juda kam pul bilan chiqadi. Где-то 2000 dollarlarga sizga mana bu Nexia 3larni berib yuborishimiz mumkin. Manzilimiz Samarqand shahar Samko'ch yo'lida, ya'ni Erkin savdodan Samko'chga boraverishda o'ng qo'lda bo'ladi. Undan tashqari sizlar uchun mashina bozorda ham joy ochganmiz. Bozor kuni ham siz bemalol bizlarni oldingizga kelsangiz agar, sizga bozorni o'zidan ham yaxshi mashina topib beramiz. Avtokreditga, naqdga farqi yo'q. Pastda nomer qoldiraman do'stlar, telefon qilinglar. O'zimizda bor mashinalarni bolalar hisoblab berishadi. Masalan, nech pul pulingiz bor, o'shanga qarab ham sizga hisoblab beraveramiz. Xo'p, bizda bo'lmagan avtomobillarni ham sizga boshqa yerdan zo'rlarni topib avtokreditga chiqarib bera olamiz. Bagaj kechmay 23-yil do'stlar, marhamat. Onix LTZ ha bu. 25 ming kilometr yurgan. Kraska qayerda? Bagajda bir qarich пятно chap. Bagajda bir qarich пятно, qolgan joyi toza. Top toza. LTZ mana o'zini diskalarda oldi облицовка larni almashtirishga unaqa restylinga qo'yilgan. Так, bu ham turbina motor, faqat lyuk yo'q, bir ikkita narsalarda farq qiladi. Diska, salondagi чехол, shular shularda farqi bor. Salonni ichi marhamat. Полик, чехол, заводской xullas, чехол lar, monitorlar bor. 25 800 kilometr mashina yurgan ekan. Gazi bormi? Benzinda. Benzinda gazi yo'q. Nechi pul ekan narxi? 12 700 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 12 700 dollar savdosi bor bo'lsa agar. Qancha bo'ladi bu endi? 12 300 mi? Naqd bo'lsa? Yarmiga beramiz. Yarim. Nasiya выкуп variant? Avtokredit, naqd. Avtokredit naqd. Telefon raqamingizni bering. 95lik 95 241 241 07 70. 07 70. Marhamat, 23-yil ekan. Onix Premier. Так, oq rangda. Пробег qancha buni? 53 ming yurgan. Краска lar bormi? Top toza. Пятно, metno umuman yo'q, ha? Xo'p, Premier ha bu, Premier. Orqalari автопарковка hammasi bor. Краска bormi? Tozami? Salonni ichi marhamat. Полик tashlangan, чехол lar заводской o'ziniki. Avtomat коробка da uni orqalari. Xo'p. Gaz nimasi yo'qmi? Propan aka, to'rt. Propani bor, to'rtinchi поколение da. Nechi pul so'rayapsiz? 13,5 kelishamiz. 13,5 ming dollar so'rayapmiz. Kelishamiz. Qancha qilib beramiz naqd bo'lsa? 100-200 kam bo'lar aka. 13 ming, 13 ni o'ziga beramizmi? Bo'lmaydi. Nechi pul? 100 mi? Oxiri 300 aka. 300, 13 300 dollar. Nasiya выкуп variant. Avtokredit. Barterga bor aka, avtokreditga bor. Barter, avtokredit bo'ladi. Telefon raqamingizni bering. 95 95 760 760 10 10 03. Ketdik aka. Ketdik aka. Assalomu alaykum. Rossiyadagilar sog' salomatmi? Hammaga salom. Obunachimiz ekanlar. Mashina olingizlar. Narxlar tushganmi yo'qmi? Arzon bo'lgan mashina. Arzon bo'lgan, ha? Arzon bo'lgan. Ismingiz nima? Shahzod usta. Shahzod akani tanishlariga salom. Taniydiganlar bo'lsa kommentariya yozib qoldiringlar. Marhamat, 2017-yil ekan Nexia 3 mexanika коробка da. Xo'p. Cobaltda avtomat diskasini taqishgan ekan. Oldi облицовка lar almashgan ekan. Краска bormi shunda aka? Краска si bormi? Toza deb olgansiz, ha? Tekshirib olish kerak. Nimachi? Пробег i? 124 ming kilometr. Краска sini tekshirib olasiz, toza deb qo'shnilardan olgan ekanlar akamiz. Mana mashina. Xo'p. 1.5 li motorda ABSlari bor mashina, 4-поколение propanda mashina. Так, salonni ichi. Polik, чехол, pulti bor, mexanika, magnitofonlar заводской o'zidan, deflektor qo'yilgan. Mashinamiz orqasi. Задний stoplar o'zidan bo'lyapti. Propan tabletka turibdimi, aka? Aha. Motorlar yaxshimi? Kamchilik yo'q motorlarda? Nechi pul so'rayapsiz? 7200 so'rayapmiz, kelishadigan joyi bor. 7200 dollar so'rayapsiz, kelishamiz. Kelishsak 6,5 naqd deb qo'yishsa. Bozorda endi bu. Yarim yuzga kamroq qilamiz. Kamroq. 100 qo'ysak berasiz? Yuzmasga 200 dan 200, 700, xullas 6700. 6000 aka, uzr. 6700 dollar pulingiz bo'lsa agar, mana shu Nexia 3 ni berib yuboraman deyaptilar. Так. Og'amiz 2 kilo Motor. Motor ходовой yaxshi. Nasiya VQB ham bormi, aka? Yo'q, amakimniki. Hoji boshi. Aka, Nasiya VQB bormi? Yo'q. Naqd. Telefon raqamingizni bering. 94lik 94 985 985 66 70. 66 70. 2014 yil. Orlando so'raganlar uchun marhamat. Мокрый asfalt rangda ekan. Bu nechinchi pozitsiya bu? Mexanikami? Full pozitsiya. Avtomatmi? Полный full pozitsiyada. 1.8 lik motor, avtomat. Краска lar bormi? Top toza. Пятно ham yo'q. Пробег? Bir круг. Bir круг. Orlando qidirib yurganlar bo'lsa agar, bitta layk bosingda, kommentariyada yozing. Orlando kerak edi deb. Mana mashinamiz. Malibu diska qo'ydikmi? Malibu diska qo'yilgan ekan. Xo'p, bitta bagaj tushiringda, aka. Maylimi? Тонировка ruxsati bormi mashina? Bor, bor, oldiga. Mana orqasi. Полный кругом тонировка ruxsati bor. Balonlar yumshog'idan, yaxshisidan ekan, ha? Buni saloni ichi. Полик, чехол, avtomat коробка, круиз контроль. Orqasi. Потолок lar qoraytirilgan ekan. 6 kishilik mashina bu, bilasizlar. Motorlarda ishi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Hammasi garantiya. Так, 1.8 to'rtinchi поколение propan. Xo'p, nechi pul ekan bu? 12800 deyapmiz. 12 800 dollar so'rayapsiz. So'rayapmiz. Kelishiladi. Qancha? 12 ga beramiz. Ha? Katta Bo'ladi, qo'shib berib yuboramiz. Yoki 10 700 dan bo'lib qoladi. Yo'q, o'zi 11,5 keldi, 11,5 bermadik. Bozor 11,5 qildi. Aha. 12 ga qo'shsa beramiz. Ha, 12 qo'shsami? 12 12 ni o'zi naqd qilaylik shuni. Bo'lib qoladimi? Gaplashsa beradi. Gaplashsa bo'ladi, xullas, telefon qilasizlar. Nasiya variant Va naqd. Naqdga. Telefon raqamingizni bering. 94lik 94 477 477 77 85. 77 85. Pachka, do'stlar. Cobaltni pachkasidan so'raganlar uchun Dark Mode JK2 rangda bo'lyapti. Hali 100 km salondan bozorgacha kelgan ekan mashina. Xo'p, mana mashinamiz. Style ekan, ha, bu. O'sha diskasi oqidan, salonlari ichi. Polni yangi mashina, hali hech nima yurmagan ekan. Nech puldan ekan bular, aka? 12 700 bo'lishi. Bu birdan nomigami yo nomeri bormi? Nomeri bor, ha? Afat qilib oladi. Oxirimi yo'q? Yozgan oxiri. 12 700 dan ekan. Telefon raqamingizni bering. 91lik 91 557 557 02 02 88. 88 ekan mashinani egasining nomeri. Telefon qilasizlar, so'raysizlar. Marhamat, do'stlar. Mana bunaqa mikroavtobuslar qiziqqan, mikroavtobusga qiziqqanlar bormidi? BAF Xitoy avtomobili, do'stlar, mikroavtobusni. Bu polni oxirgi pozitsiyasimi bu? Последний люкс лакшери. Lux luxury pozitsiyasi bu. Nimalari bor buni o'zi? Mana oddiy pozitsiyada nimalar farq qiladi? Saloni кожаный bularni. Aha. Обычный emas. Keyin diskasi manimcha, Diskasi, ha. konseri bor. Konditsioneri bor. Har bitta passajirga bitta bor. Har bitta passajirga bittadan bo'ladi. Xullas, shunaqasidan qidirganlar bo'lsa, hozir ishlarini ko'ramiz. Mashinamiz ko'rinishi mana Mercedes Vito'ga o'xshab ketar ekan. Mana bunaqa diskalar. Balonlar заводской mi bu? Yo'q, мягкий qo'ygan. Мягкий qo'yilgan. Tabi yangi balon turibdi. Tab Aha. Xo'p. Bu mexanikami, avtomatmi? Avtomat, последний выпуска da. Avtomat коробка, salonlarni ichi mana капитанский сиденье. Necha kishilik bu aka? 9talik. Ana salonni ichi. 9 talik. Xullas, gaz quysa bo'ladimi? Gaz qo'yilgan o'zi tayyor. Qanaqa gaz? Propan. Propan quyilgan. Mana oldi qismlari, tablolar, полный monitor. Avtomatda электронный ручник, xullas hammasi bor ekan. Последний выпуска sida lyukslar. Aha. Mikroavtobus qidirganlar bo'lsa agar, orqasidan ham ko'rsataylik. Mana bu mashina do'stlar. BAF M7 mi? Ha. Hali bildiğiniz bo'lgani yo'q. Qancha yurdi? 19ta. 19 ming kilometr yurgan. Necha pul deyapsiz aka? 25 deyapmiz. 25 ming dollar so'rayapsiz. Kapotni ko'ramiz. Yuvganimiz ham yo'qmi? Motor nechilik? 2lik atmosfernik. Ikkili atmosferniy, avtomat коробка da. Qara, do'stlar, 25 ming dollar so'rayapmiz mashina uchun. Kelishamiz, ha? Qancha qilib berasiz naqd bo'lsa? 23 yarim. 23,5 mingga beramiz. Yo, 23 ni o'ziga ham beramizmi? Yo'q, yo'q. Yo'q, ha? 23,5 ming dollar bo'lsa berar ekanmiz. Nasiya vekib variant, avtokredit. Yo'q, ha? Gaplashamiz. Xullas bo'lishi mumkin. Telefon raqamingizni bering. 33lik 33 550 550 48 48 50. 50 ekan. Mana bu mashina. Telefon qilamiz, so'raymiz. Do'stlar, marhamat. 2009-yil ekan. Cruze'ga qiziqqanlar bo'lsa agar, Daewoo Cruze qora rangda bo'lyapti. Balonlar yangi, o'zini заводской diskasida. Buni aka gazi bormi buni? Ha, propan. Propani bor. Qancha yurgan? 173 ta yurgan. 173 ta yurgan. Yil nechi buni? 2009. 2009-yil. Lyuks konditsioner. Aha, mana mashina. Краска bormi? Motor, ходовой hammasi yaxshi. Motor ходовой hammasi yaxshi deyaptilar. Краска chi aka? Краска si past asli. Tomdan pastdan yuz bo'lgan. Tushunarli. Mana mashina. Hozir narxini akadan so'raymiz. Salonni ichi. Pollik чехол lar bor. Bu mexanika коробка ekan. Так, 173 ming kilometr mashina yurgan. Keyin bu qanaqa bu? Faqat oldimi стеклоподъёмник? Ha, Orqasi ручной mi? 2009-yil. ana yevro variant shunday chiqadi. Yevrosi. Дубайский variant. Tushunarli. Mana bagajlar. Удар yo'q umuman. Gazi propan. Gaz propan. Nechi pul ekan aka? 7200 kamdi. 7200 dollar kam bor. Kelishamizmi yana? Kelishamiz. 6,5 mi? 7,5 ga. Bo'ladimi? Ya, ozgina tushamiz yana. Yana tushamiz ozgina. Mayda. Chevrolet Cruze do'stlar. 6,5 ming dollarga. Kimga qiziq bo'lsa agar telefon qilasizlar. Gazi, hamma narsasi bor, balonlar yangi ekan. Telefon raqamingizni bering. 93lik 93 198 198 70 77. 70 77. Nasiya vekubi ham bormi? Mana. Yo'q, naqd. Naqd. 2019-yil ekan. Mexanika коробка da mashina. Oq rangda. Краска lar bormi? Краска si bor. Qayerda краска? 20-30% краска si. 20-30 foiz, ha? Bemalol tekshirib olsak bo'ladi. Bo'ladi. Пробег qancha? Пробег i 1,5 guruh. 150 ming kilometr. Keling, motordan boshlaymiz. Mana motor, 1.5 li motor. To'rtinchi поколение metanda. ABS bor ekan. Ikkinchi pozitsiyada mexanika. To'rt balon yangi. Balonlar yangi. 20-30 foiz краска aka. Metan gazda. Bitta salonni qayerdan ko'rasiz? U tomondanmi aka? Nimani? Salonni. Salonni ko'raman. Oldinga chiqqan ko'raman. Xo'p, mana salonni ichi. Так. Qancha ekan bu aka? Keling, keling aka. Nechi pul ekan? Buni 7200 deyapmiz. 7200 dollar so'rayapmiz. Ha. Kelishamiz. Ha, kelishamiz. Bu degani bir 6,5 ga beraveramizmi? Yo'q, yo'q. Ha. 7larga beramiz. 6800. Naq bo'lsa 8. 700. Yo'q. Demaydi. 800 ekan. Naq bo'lsa. Telefon raqamingizni bering. 93lik 93 334 334 54 54 44. 44. Xo'p, 22-yil ekan Gentra. Qora rangda. Так, Amerikan Optra, Magical pult, Magical pult, rul, hammasi bor. Cambridge kolonka, усилитель, Kraskalarchi? toza. Kraskasi toza. Qancha yurdi? 39 ming. 39 ming kilometr mashina yurgan ha. Mashina qora rangda bo'lyapti. Так, yumshoq balon taqilgan, Optra задний stop. Mashinamizni ikkinchi tomoni. Salonni ichi do'stlar marhamat. Polik, чехол. Mana чехол заводской o'zidan. Malibu bar, Malibu ruli bor. Pioneer magnitofon qo'yilgan. Hop. Gaz qanaqa? Benzinda aka. Gazi yo'qmi? Yo'q. Nima motor? Mashina benzinda. Так. Nechi pul ekan? 14,5 deyapmiz, kelishib beramiz aka. 14,5 ming dollar so'rayapmiz. Так. Qanchaga beramiz naqd bo'lsa? 14 200 bo'lsa beraman aka. 14 dan sal arzon qilsa bo'lmaydimi? 14 ni o'zi qilsakchi? Ha, telefon qilsa 14 ta beraman. Bo'lib qoladi. Nasiya VQ variant Naqd. naqd. Telefon raqamingizni bering. 94lik 94 245 245 66 66 64. 64. 23 yil ekan do'stlar mashina. Qora rangda. Так, 30 ming kilometr yurgan, avtomat korobka, lyuklari bilan. Пробег qancha buni? 31 ming. 31 ming kilometr mashina yurgan. Так, заводской o'zini diska balonlarida. Orqa задний stoplar o'zidan заводской. Xo'p, salonni ichi marhamat. Polik, чехол lar o'ziniki. Avtomat korobka, monitor taqishgan, rullar, qolgan hamma narsa o'zidan. Gazi bormi? Benzinda ber. Benzin. Kraskasi qayerda? Ikkita kichkina пятно chasi bor. Oldi крыло chasini tagchasi bilan задний eshikchasini tagchasi. Oldi крыло ni tagi, задний eshigini tagida, qolgan joyi tozami? Toza. Nechi pul bu? 14 ming 400 dollar, 14 ming 100 dollar qilib beraman. 14 400, 14 100 qilib beramiz. 14 ni o'zi ham qilib beramizmi? Ha, mayli. Sal tushamiz yana 13 ming. Yo'q, 14 ta kamida. 14 ming dollar naqd bo'lsaga beramiz. Rossiya выкуп variant, avtokredit. Avtokredit qilib beramiz. Naqdiga. Выкуп qilib beramizmi? Yo'q, выкуп qilib beramiz. Выкуп beramiz. Telefon raqamingizni bering. 94 94 537 537 0020. 0020. 2013 yil ekan. Lacetti 3-pozitsiya avtomat. 1.6 li motor. 1.6 motor. Kraska пятно, Kraska kapotni usti bilan крыло ni ustida bor. Kapot usti bilan крыло ni usti удар yemagan. Ha, yo'q, yo'q. Удар, pudar yo'q. Qancha yurdi aka? Mashina ikki yil yurgan, motor kapital remontdan chiqqan. Ha, Ikki oy yurgan. 2 yil yurgan, 2 oy oldin motor qilganmiz. Yumshoq balonlar taqilgan ekan. Balonlar yangi ekan. To'rtinchi поколение. Orqa задний stollar заводской, 4-поколение metani bor. Bagajni tushiramiz. Mashinamiz yon tomoni. Salonni ichi marhamat. Polik, чехол, avtomat korobkada. Ana orqasi, lyuklari bor. Xullas, 3-pozitsiya. 2013 3-pozitsiyalar 1.6 li motori chiqqan. Alo motor. 4-поколение metan. Qo'ying aka, qo'yamiz. Kapot yopamiz. Motorlarda ish yo'qmi aka? Yo'q. Bemalol tekshirib olamiz. a? Korobkam Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Peterdagilar salom aytib qo'yay. Bemalol aka. Hozir bir minut. Nechi pul ekan? Hozir birdan Yetti. olamiz. 7. 7 ming so'rayapsiz. Ha, so'rayapsiz. Kelishamiz? Kelishamiz. 6,5 mi? Yo'q, Ha. 6800. 700. Mana. Bo'ladimi? 6700 dollarga avtomat korobka 3-pozitsiya Lacetti kimga qiziq bo'lsa agar. Nasiya выкуп varianti ham bormi? Yo'q. Naqd. Naqdga. Telefon raqamingizni bering. 99 99 549 549 16 59. 16 59. 26 пробег. Xo'p, 2018 yil avtomat korobkada ekan. Arzondan arzon. Propan gaz. Qancha пробег? 126. 126 ming kilometr mashinani yurgan ekan. Optima diskalar qo'yilgan ekan mashinaga, yumshoq balonlar bilan. Kraska bormi? Kraska qayerda? Toza. Пятно si ham yo'q. Yo'q. Faqat ikkita порог ini ko'rsating uni. Mijozlar yana Vakuum qilish kerak buni. Tushunarli. Propan tabletka. Propan tabletka. Mashinamiz orqasi. Salonni ichi marhamat do'stlar. Pollik. Zavodskiy uzun chiqonlari. Так, monitor. Xo'p, nechi pul ekan? 8,5 8200 ta beraveramiz. 8,5 8200. Taqalganini beramiz 8000. 8 o'ziga ham beramiz a? Yo'q, yo'q. Bo'lmaydimi? 8200 mi? 8200 ta beraveramiz. Rossiyadagi variant Farqi yo'q. farqi yo'q. Telefon Faqat raqamingiz Samarqandga bo'lsa. Boshqa Aha. joyga bermaymiz. Telefon raqamingizni bering. 99lik 99 667 667 32 32 00. 00. Marhamat, 2020 yil ekan Cobalt. Jekka 2 rangda ekan. Avtomat? Avtomat korobka. Avtomat korobkada. Xo'p. Balonlar zavodskiy ekanda. Chekka 2 rangda, oshnamiz orqasi. Gaz bormi aka? Gazi qanaqa? Gazi yo'qmi? Probeg 35 ming kilometr mashinamiz yurgan ekan. Salonni ichi. Pollik, chiqolli, avtomat korobkada mashina. 83 ming ekanmi? Ya 180 ha, bu adashib. Ha, 83 ming kilometr mashina yurgan. Gazi yo'q. Yo'q, benzinga aka. Benzinga. Nechi pul ekan? Uni ham so'rayapmiz, o'tib beramiz. 10,5 ming dollar so'rayapmiz. Tekshirib beramiz. 10 ga beramizmi? 10 ming 100 ga bermam, oshsa beraman. 10 ming 100 ga bermaymiz. Beramizmi o'sha 10 ming 100 ga? Naqd qilsa 10 ming 200 ga beraman oxiri. 10 ming 200 oxiri ekan. Xohlagan joyga tekshirib Rossiyadagi variant Varianti yo'q. Avtokredit qilib beraman. avtokredit yo'q. Telefon raqamingizni bering. 93 352 352 54 54 53. 53. Aytaveraman. 2023 yil ekan. Cobalt avtomat korobkada, shunaqami? Avtomat mashina. Yurgani qancha? 35 ming kilometr yurgan. 35 ming kilometr mashina yurgan. Kraska Kraska orqa burchagida pitnochasi bor. bu tomondan. Ha. Passajir tomon orqa burchagida. Aha. Qolgan joyi toza. Toza, absolyutно. Zavodskiy o'zini diska balonlarida. Tonirovka ruxsati bormi? Ha, tizgacha bor. Bor. Ikkinchi tomoni mashinamizda kuzgacha tonirovka ruxsati bor ekan. Mana salonlarni ichi. Polik, chexol, monitorlari bor. Mana mashinamiz orqasi. Gazi bormi uni aka? 4-chi pokoleniya metani bor. Qancha yurdi? 35 ming kilometr. Nech pul aka? 11,5 ming so'rayapmiz aka, kelishtirib beramiz. 11,5 ming dollar so'rayapmiz. Aha. 10 700 larga beramiz. Qanchaga beramiz? Kanalingizdan kelsa aka, baravar 11 ga beramiz aka. 100 tushib beramizmi? 50 mingga. Kelsang ko'ramiz. 10 900 ga. Kelsang ko'ramiz. Yil nechi edi? Kanalingizdan kelsa 23 oxiri. Nasiyaviy variant Bank qilib bera olaman. Через bank. Telefon raqamingizni bering. 93lik 93 342 342 22 22 20. 20. Marhamat, 2017 yil avtomat korobkada ekan Gentra. Oq rangda, kraska bormi? Qaysi tomon крыло da? Shofyor tomon крыло bilan kapotda пятно bor. Xo'p. Mashinamiz yumshoq balon taqilgan, ha? Kraska bormi? Kraskasi bormi? Kraska boshqa yo'q, shu ikkita detal. E, ey, пробег qancha demoqchi edim, uzr. 193 ming. 193 ming kilometr mashina yurgan. Xullas, chexol, poliklar qilingan. Monitor, monitor hamma narsa. Mashinamiz orqasi задний stollar песочный qimmatdan qo'yilgan. Bagajnik propanda. Mana salonni ichi, poliklari bor. Monitor, Pult, mult hamma narsa. Pult, mult hammasi bor. Так, bir ikkita joylardan adashib ketyapman. Nima qilmaysizlar? Ancha mashina oldik, shuning uchun sal adashib bo'lyapti. Xo'p, bu narxi qancha? Narxini 9,5 ming so'rayapmiz. 9,5 ming dollar so'rayapmiz. Kelishamiz, a? Kelishtirib beramiz. Nechi pul qilib beramiz aka, naqd bo'lsa? Hay, sizni kanalingizdan kelgan birontasini norozi qilmaganmiz. 8800 ga beraveramizmi? Yo'q, sal qiynaladi. 900. Deb qo'yamiz. 9 dan tepdi. 9 ni o'zi mana aka. Yo'q. Yo'q. Qiynaladi. Nechiga berasiz aka? Eng minimumini ayting. 9100 mana siz uchun. Bering shu 9 yaxshi bo'lib Yo'q, kecha o'zi 9100 ga o'ydan bermagan. Mana Bermadi. sizni hurmat beryapti. Bermagan narxlariga 9100 ga berib yuborar ekanlar. Xullas, Rossiya V-Cube bunaqasi bormi? Bor. Bo'ladi. V-Cube'ga qancha beraylik? Oshidanmi? Oshidan 4 ming, 4,5 ming bilan. 4 4,5 ming. Bir Telefon, yil gacha gaplashamiz, 1 yildan 1,5 yilgacha. telefon raqamingizni bering. 99lik 99 194 194 25 25 55. 55. 2016-yil Gentra qaymoq rangda ekan. Mexanikami? Mexanik. Gazi bormi aka buni? Metani bor. Bunaqa diskalar qo'yishgan ekan. Kraskachi. Kraska arqa krilochada bor. Safir tomon orqa kiloda. Yevromi bu? Ha. Kansaniya, pansaniya hamma narsa ishlaydi. Yevro pozitsiyada salonlarning ichi pollik, chexol, mexanika korobka, Qimmat maytxonlar. mashinamizni orqasi. Orqa zadniy stollar led qo'yilgan. Mana ikkinchi tomoni mashinamizni. Так. 1.5 li motorda bo'lyapti. Bez ABS variant ekan bu. Motorlar yaxshimi? Motor, korobkalari javob. Haq bo'lgandan gap ber, bo'lgandan rozi bo'ling, gap bergan, bo'lib degan. Aka, mana baklashga olay. Kelsang bitta choyamiz. Kelaman, kelaman, kelaman. Xo'p. Hamda olib keldirdim. Endi ichaman dedim. Так. Пробег qancha? 165 mingdan o'tdi. Aha. Nechi pul ekan? 8300 so'rayapman. 8300 dollar so'rayapmiz, kelishamiz. Ha. 7700 larmi? Yo'q, undan Yetti pastroq yarimga. beraman. 7600. Sizda hurmat, 400 mana. Yo'q, 7,5 ko'rdingiz mashina. 600 mi? 600 oxiri, 7700 mana. Sal kam so'rab qo'yibmiz-da deyman. Oxirimi? Oxiri shunday. 7600. Ha. Nasiya VQ variant. Bor. Telefon raqamingizni bering. 95lik 95 882 882 25 25 55. 55. 20 ga 21 mexanika korobka, shunaqami? Shunday. Oq rangda, gazi bormi? Bor, propan 4. Propan 4-поколение. Так, yumshoq balon taqilgan. Gazichi? Gazi propan 4. Ey, пробег ichi. Пробег i bir круг dan o'tgan, motor ochilmagan. Bir круг dan o'tgan, 1,5 круг mi qancha? Yo'q, 111 tami shunday. 12 ta bo'lyapti. 111 ming kilometr. Kilometrlarga javob beradi. 1.5 li motorda, 4-поколение propanmi bu? Ha. ABSlari bor. Mejikari bor, a? Bor. Bu salonni ichi. Полик, чехол, magnitofonlar. Заводской o'zida, mana mashinamiz orqasi. Uzun задний stollarda bo'lyapti заводской. Bu bagajnik. Mana даже mashina turgani ham bildirib turibdi degan. Nechi pul narxi? Buni 9600 so'rayapmiz. 9600 dollar so'rayapsiz. Ha. 8700 ga beramizmi? Yo, yana arzon qilamiz buni. Yo'q, uni balandroq qo'ymasak bo'lmaydi. Nechiga berasiz? 9 9300 oxiri. 100 aka. Sizniki emas, maniki emas. Keyinlar sizni nomingizdan qilib beraman. 9100 dollar. Nasiya VQ variant Bor. bor. Yilini nechi dedingiz? 20 ga 21 ga 20 21. Telefon raqamingizni bering. 95lik 95 882 882 25 25 55. 55.